Assalomu alaykum, men Yusuf Umar, Samarqand viloyati Qo'shrabot tumanining 42-chi o'rta ta'lim maktabining 7-sinf o'quvchisiman. Men hozirda Transformers Education o'quv markazida o'tkazilayotgan tanlovda, onlayn tanlovda qatnashyapman. Ramazon taqvimi loyiham bilan qatnashyapman. Men bu loyihamga Zoomer, Arduino, LCD datchigi va real time datchiklari, kem potensiometr va turli qismlardan foydalanganman. Bu loyihaning asosiy vazifalari hafta kunlari, sana va saharlik va iftorlik vaqtlarini ko'rsatib beradi. Bu loyihaning insonlar uchun eng foydali tarafi Ramazon oyidagi saharlik va iftorlik vaqtlariga 10 minut qolganida budunlik chaladi. Loyiham quyidagicha ishlaydi. Men bu Ramazon taqvimi loyihamda Arduino dasturidan foydalanganman. Bu dastur quyidagicha. Bu dasturga Ramazon oyidagi saharlik va iftorlik vaqtlari to'liq kiritilgan. Men loyiham shundan iborat edi. Barchangizga Ramazon oyi muborak bo'lsin.